Hurmatli obunachilar, mana 16,5 millionga baraka bosib olib qolindi. Mana egasi nomerlari yechib tashlab ketyapti. 17 million bo'lsa, 500 ming ustiga foyda qo'yib berib beramiz, baraka bosib beramiz. O'rberda kamchiligi bor. Yili 96-yilgi. Nexia birimiz benzinda turibdi. Kimga qiziq bo'lsa kelib ko'ringlar. Adresimiz va po'stkayda oldida. Hozir shu yerga bir ikkita mashina keladi hozir, qo'yamiz. Narx navosi bilan chiqaraman. Obunachilar, mana sho'rchi po'stkayda oldida 96-yilgi Nexia'miz 17 millionga baraka qilib beramiz. Kimda kim zapchast qilaman desa ham bo'ladi. Hujjatlari joyida, hamma hujjati bor. Доверенность ham chiqadi bu. 17 millionlik mashinamiz mana 4 ta baloni bor, gul ustida ishi bor. Benzinda turibdi aybi, benzin, gaz bosilmagan, Sonus motorda. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilasizlar. Sho'rchi po'stkayda oldida shu yerda mashinalarimiz turibdi. Bunimiz Donus motor 2007-yilgi mashin. 22 million bo'lsa, oxirgi narxi, taqilgan narxi berib beramiz. Buni состояние si juda ham chiroyli turibdi. U yerda kraskalari bor. Mana. Salon holatini buni oldindan bir qo'ydik. 22 million bo'lsa, shtiriga berib beramiz buni. Срочно telefon qilinglar. Sho'rchi po'stkayda oldida turibdi mashinalarimiz ikkalasi ham. Mana. Bunisi Donus motorda, bunisi Sonus motorda. Bunisini запчасть ga bo'lsa ham tepamiz. Kimga qiziq bo'lsa, срочно telefon qilinglar. Adres tushuntirdim, pastda nomerlar bor. Bemalol telefon qilasiz. Balonlari o'rtacha holatda turibdi. Mana, orqa salonlar. Запчасть qilaman deydigan aka-ukalarimizga ham чётко ish beradi. Shtiriga 17 millionga itarib beramiz buni. Mana. Sho'rchi, Po'skay Muroni yonidamiz.